Oppa, assalomu alaykum, jonivorlar ishqibozlari, hormanglar. Mana qarang, qirg'iz qo'chqorlari bor ekan okamlarda. Jonivor, jonivor, jonivor. Yasha, jonivor, yasha. Xo'p, buni qirg'izlarda mana yana bu yoqda bor. Hammasi sotiladi. Cho'h jonivor, hammasi sotiladi. Qulog'i 20si ham bor, 21 ham bor, 22si ham bor orasida. O, mana shalpan quloq qarang. O, joningdan. Gap yo'q, gap yo'q aka. Mana shunisi yoqdi demanga ham qulog'ini qarang. Mana shu qo'chqorlar hammasi sotilyapti. Turkistonda Nazarbek, kimga qiziq bo'lsa, taroziga tortilar ekan, 90 mingdan qo'yib berar ekanlar oyog'ida. Nomer qoldiramiz, kelaverasizlar xudo xolasa. Ha, jonivor.